Eshitamiz, muhokama qilmaymiz. Uchrashuvga chiqib kelganingdan keyin erga bergim kelmay qolgansan. Qisqanganman, kuyovimni chaqirganman deb shu yanishib qoldim. Abduqodir, qo'ying, keling, sizni ham qiynamay, o'zimni ham qiynamay. Hali tayyor emas bu turmushga chiqishga deb. Rosa kuyovimni aynatishga harakat qilganman. Sandan bekitib. Odamlar qizini erga bera olmay o'ladi, mani onam bechora. Oyijon, sizligimda rosa qattiq qo'l bo'lib turgansiz-u. Kelindek tarbiya qilgansiz. Xudodan nima so'raganman ayting? Ha, Onamga o'xshagan qaynonadan o'zing asra deganman. Bilaman. Muhokama qiling. Bilaman. Lekin men ham Xudodan so'raydim. Sanga o'xshagan dangasa kelin uchramasin. Bir xil paytlar ja aqlli bo'lib ketasan, menga aql o'rgatasan. O'shunaqa bir urib o'ldirib qo'ygim keladi. Ertalab 11, 12 gacha uxlasa indamasdingiz-u. Kichkina qizingiz. Shunaqa alam qilardi. Mani soat ertalab 6 da baqirib, urib uyg'otganlaringiz esimga tushardi, shu qizingizga indamasligingiz. Lekin jim turardim, mayli deb. Siz ajratgansiz. Yo'q. Yo'q, muhokama qilmaysiz. Siz ajratgansiz ikkita qizingizni. Bu muhokama qilmay, dilimda qolib ketgan shu gap aytaman deganman. Bo'ldi. Lekin bloger bo'lishini hech ham xohlamadim. Hozircha. Endi sabr qilib chidayapman. Bir topayotganingiz nima dedingiz? Video o'chgandan keyin kalta emasmikinman? Endi bilmayman, ko'ramiz. Yo'q, muhokama qilmaymiz. Video o'chgandan keyin ham muhokama qilmaymiz. Bitta kichkina zirangiz bo'lardi tilla. Man taqqanman deb bir kuni. O'rtog'im bilan fotosessiyaga borganimizda o'rtog'im taqib turganda shu bilan qaytib bermagan qolib ketgan. Muhokama qilmaymiz. Pulim ko'payib ketsa o'zimga zira olib beraman. Voy, qaysi o'rtog'ing? Gulnoz. Voy, tavba, nima olmagansan? Bermagan qaytib. Endi лох bo'lganman deb. Haqiqatdan лох bo'lgansan. Shu лох liging yoqmasin. Muhokama qilmaymiz, oyijon, iltimos. Shunday dardlarimga e'tiboring bo'ynimda qarz bo'lib qolib ketmasin. Bir narsa aytaymi? Mana shu hammanglarga bir soliq qo'yib qo'ygim keladi-da. Falon falon puldan ham men berlaring har oyda deb. O'shanda man yaxshi yuraman deb aytgim keladi-yu, ayta olmayman shuni. Qo'ying, oyijon, soliq qo'ying. Yaxshi yursangiz qo'ying. Esizdami? Erga teganimdan keyin har kuni ertalab vaqtli telefon qilib, "Tur o'rningdan, podyezdingni tozala, tur o'rningdan, eringga choy tayyorla, tur o'rningdan, uylaringni tozala" dedingiz-u. O'shanda вообще отдельно tushganimni his qilmasdim-da. Ozgindan keyin siz telefon qilsangiz bezovta qilib qo'yadigan bo'lgandim. To'g'risida, alohida tushganimdan keyin telefon qilib, man qaynonamdan battar ishlatardingiz. Ajab qilma, xo'p qilma. Muhokama qilma. Xo'p.